Assalomu alaykum, studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat, va alaykum assalom. Tashrifingizdan juda ham xursandmiz. Rahmat. Gulsanam, bugungi savolimiz mana shu dasturimizning nomiga monand anor donachalaridek javoblarni to'kasiz, biz esa savollarni bera boshlaymiz. Qancha siz bilan suhbat qilishimizdan qat'iy nazar, yana muxlislaringizdan talab shuncha ko'p tushadi. Yana suhbatga chaqirishimizni so'rashadi. Mana shu jarayonni qanday baholaysiz? Avvalo dasturga taklif qilganingiz uchun katta rahmat. O'zi 2 yil oldin esingizda bo'lsa suhbat qilishimiz kerak edi. Savolingizga kelsak, bu narsani asosan o'zimga emas, balki suhbatdoshimga, o'sha ehtimol yaqin jurnalistlarimizga, xalqimizga, muxlislarimizga ular asosan ular to'g'ri javob berishlari mumkin bu narsaga, chunki hozir inson o'zini qandayligini bilmaydi. O'shaning uchun o'ylaymanki, bu narsa ko'proq sizlarga ayon. Talab bo'lsa va birinchi o'rinda o'zimda bir ijodimda yangilik bo'lsa, muxlislarga ayta oladigan bir gapim bo'lsa yoki bir qilayotgan ishlarim bo'lsa, haqiqatda ham bir yangilik bo'lsa, bir o'zim uchun, muxlislarim uchun qiziqarli narsa bo'lsa, ko'proq borishga intilaman. Bekordan bekorga borib o'zim ham, xodimlarda ham, jurnalistlarda ham vaqtlarini ketkizgim kelmaydi. Bir narsani ko'p kuzatamiz. Aynan siz turmush o'rtog'ingiz bilan tashrif buyurasiz barcha xizmatlarga. Bu sizga noqulaylik tug'dirmaydimi? Yo'q, bu menga juda ham qulaylik tug'diradi, sababi endi o'zingiz bilasiz, o'zbek xalqimiz juda ham bir san'atkorning oilasi, nafaqat ijodi, balki yurish-turishi, yaqinlari oilasi bilan juda ham qiziqishadi. O'shaning uchun san'atkor sohasiga oid bo'lganliklari uchun aynan xo'jayinim doim birga yuramiz va har qanday vazifalar bo'lishdan qat'i nazar biz yonimizda turib, guruhimiz a'zolarim, men yonimizda turib tashkiliy masalalarni aynan ular hal qiladilar. O'shaning uchun men ularga suyanaman doim va doim yonimda yurishlarini xohlayman. Bu baribir san'atkor uchun yonida qanchalik o'zini yaqinlari bo'lsa, hayotda ham, ijodda ham, sahnada ham o'zini juda ham erkin tutadi. Bu narsa menga faqat foyda beradi, to'g'risini aytganimda. Qo'shiqni aytayotgan mana shu qo'shiqlaringizni mavzularini asosan o'zingiz tanlaysiz. Siz uchun qaysi mavzular bachkana tuyuladi? Umuman barcha mavzularda yurakdan yozilgan, professional ijodkorlar tomonidan yozilgan she'rlar, yurakka yaqin bo'lgan bir mavzularda agar haqiqatan ham ustasi yozgan bo'lsa, ya'ni o'sha she'rni, umuman o'sha asarni o'zini haqiqiy insoni yozgan bo'lsa, albatta u yuraklarga yoqadi, chunki u shunchaki yozilgan asarlar emas. Qachonki qaysidir mavzuda o'zini o'sha soha vakili yozmagan bo'lsa yoki bir o'sha sohaga o'zgina qiziqishi bo'lgan yoki shunchaki qaraydigan inson bo'lsa, xohlagan mavzuingizdagi she'rni bachkana qilib yozishi mumkin. Men shunaqa deb o'ylayman. Siz bilan suhbat qanchalik samimiy bo'lishidan qat'iy nazar, qanaqadir o'sha suhbatdoshingiz bilan o'rtada me'yor turadi-da. Mana shu me'yorni nima bilan o'lchaysiz? Umuman o'ylaymanki, har bir insonni inson bilan orasida ozgina me'yor bo'lish kerak. O'shanda hurmat bo'ladi. O'shanda bir-biriga bo'lgan bir e'tibor, yana ham samimiylik bo'ladi. Men bu narsani nimada o'lchashim mumkin? Nimada deb aynan bir narsani aytib o'ta olmayman, chunki ana shu insonga bo'lgan hurmat bo'lishi mumkin. Mana hozir millionlab tomoshabin bizni tomosha qilyapti. San'atkor o'zida iqtidor bor degani bu chegarasiz, cheksiz. Demoqchimanki, bir o'zini ramkada emas, balki qandaydir bir erkin tutishga haqqi yo'q. Sababi u xalqni vakili, xalq tanlagan ijodkor, san'atkor va birinchi o'rinda madaniyat sohasi vakili hisoblanadi. O'shaning uchun biz har doim o'zimizga berilgan mana shu me'yorni,
xalq bilan muloqot bo'lsin yoki bir televideniyada bo'ladigan shunaqa qo'shiqlar ijodimizda ham mana shu me'yorni saqlashimiz kerak. Men o'zim shu narsaga doim harakat qilaman. Hatto kiyinishimda ham, muomala madaniyatimda ham. Bu bilan men e'tiborsizman, xalqimizga yiroqman demoqchi emasman. Hurmat yuzasidan albatta me'yorni saqlayman har doim. Tashqi ko'rinishingizga qay darajada bugun e'tiborlisiz? Chunki qanchalar xohlamasak ham yillar o'z ta'sirini ko'rsatadi inson tashqi ko'rinishiga. Albatta, tashqi ko'rinishim birinchi o'rinda ayol bo'lganligim uchun va madaniyat sohasi vakili bo'lganligim uchun, san'atkor bo'lganligim uchun iloji boricha e'tiborliman. Boya aytib o'tganingizdek, bachkanalikdan yiroq bo'lishni xohlayman. Xunuk ko'rinishdan ko'ra oddiyroq ko'rinishni afzal ko'raman. Va shu paytgacha bir tashqi ko'rinishim haqida salbiy fikr eshitmaganman. Yuqorida ko'p e'tirozlarga sabab bo'lgan ana shu tojik va o'zbek tilida kuylangan qo'shig'ingiz haqida yana savol bermoqchiman. Mana shu qo'shig'ingizdagi yo'nalish va o'zingizni tashqi ko'rinishingiz o'zingizga yoqdimi? To'g'risini aytganimda ko'p o'ylandim. O'xsharmikin, yoqarmikin men o'zimga? Chunki muxlislarimiz bizni ko'proq adras ko'y kiyimlarda, o'sha sochlar, sochlar har tomonlama bir milliy ko'rinishda ko'rib o'rganib qolishgan. Lekin klip o'z yakuniga yetib, efirga chiqib va muxlislarni ko'proq nima desam bo'ladi, olqishlariga sabab bo'lgan mana shu qo'shiqni klipda o'zim ham ularga qo'shilib yoqqanini o'zim ham bilmay qoldim. To'g'risi, lekin bungacha bo'lgan davrda men ko'p o'ylandim. Bo'larmikin, to'g'ri kelarmikin, o'zimga ep ko'rarmikin men, qanaqa bo'larkin deb o'yladim. Lekin xalqimiz tomonidan yaxshi qabul qilingandan keyin o'zimga ham yoqib tushdi va san'atkorlarni hammamizni ishimiz bir, xohishimiz bir va muxlislarimizni talablarini inobatga olamiz albatta. Mana shu talablardan kelib chiqib, me'yordan chiqmagan holda, ya'ni o'sha o'zimizni O'zbekistonda eng go'zal go'shalardan biri bo'lgan Jizzaxda, Jizzax viloyatida suratga oldik. Ko'proq maqtovlar eshitdim. Ehtimol balki kimlargadir yoqmagandir, lekin asosiysi o'zimga yoqdi. Va mana shu yili bo'lib o'tgan mavsum hitlari taqdimot marosimida bir qancha qo'shiqchilar ijodlari qatori mana shu qo'shig'im ham mavsum hiti sovriniga sazovor bo'ldi. Yillar davomida fazilatlaringizdagi qanday o'zgarishlarni his qilyapsiz? Ulg'ayishga moyil bo'lgan ko'proq fazilatlarni ko'ryapman, yaxshilikka albatta. Chunki inson har xil qarishi mumkin. Lekin iloji boricha mana shu atrofimdagi yaxshi insonlarni ko'rib, qanday vaziyatda o'zini qanday tutyapti, qanday vaziyatda nimalarga suyanyapti, kimlarga suyanyapti, sabr qilyaptimi yoki bee'tiborimi yoki noshukr bo'lyaptimi, mana shularni ko'rib o'zimga xulosa chiqaryapman va kelajak uchun, ya'ni o'zimni har tomonlama tayyorlab boryapman. Keling endi mana shu oilangizning erkak toylari haqida gaplashamiz. 8 yoshlik Mohijahon va 4 yoshlik Abdug'afor. Bugun ularga qay darajada e'tibor ajrata olyapsiz? E'tibor u darajada ajrata olmayotgan bo'lsam-da, kasbim taqozosi bilan, lekin doimo ular diqqat markazimizda, ya'ni turmush o'rtog'im bilan mana qarindoshlarimiz. Ular doim ular bilan birga, ularni qaramog'ida, ya'ni demoqchi bizki, bizni oila, bizni uyimizda bo'lishsa ham, lekin qarindoshlarimiz qarashadi. Ko'proq biz o'zimiz safarlarda, xizmatlarda bo'lganligimiz uchun ularga kamroq e'tibor beramiz, lekin darslarini, ayniqsa qiz bola tarbiyasiga alohida e'tibor qaratamiz. Demoqchimanki, o'zimiz har joyda bo'lsak ham, ko'nglimiz farzandlarimizda. Tushlaringizga ishonasizmi? O'zi kam tush ko'raman, to'g'risi. Lekin yomon tush ko'rsam ham, yaxshilikka yo'yadigan insonman. Hech qachon bir tushimdan norozi bo'lib yoki yomon narsa bo'ladimi deb hech qachon o'ylamaganman. Faqat yaxshilikka yo'yaman, ishonaman yaxshilikka. Gulsanam, xabarimiz bor, bu yil ko'plab san'atkorlar qatori siz ham ko'p chet davlatlarda bo'ldingiz.
nima maqsadda buncha ko'p davlatni bir yilni ichida aylanib? Albatta. Yil davomida butun ko'p davlatlarda O'zbekiston madaniyati va san'ati kunlari bo'lyapti. Bo'lib o'tmoqda hali ham. Yil davomida mana dekabr oyida arab davlatlariga safar uyushtiramiz. Bu yerda biz asosan mana shu musiqa san'atini turli yo'nalishlarida va o'zbek san'atiga doir bo'lgan ko'rgazmalar, mana shunday kunlar, qandaydir bir o'zbek san'atini o'zini ichiga olgan sohalarda o'zligimizni namoyon qilamiz. Mana shu dasturda jamiki ustoz san'atkorlar bilan, bir qator ustoz san'atkorlar bilan ishtirok etyapmiz va efirda ham uzatilyapti bu konsert dasturlari. To'g'risini aytganda bu bizga sharaf uyg'otyapti, chunki o'zbek o'zligimizni, o'zbek xalqimizni madaniyatini chet davlatlarda namoyish qilish biz uchun bu juda ham katta faxr. Ajoyib samimiy suhbat uchun o'z tashakkurimni bildiraman. Doim sog' bo'ling. Salomat bo'linglar, xursandman.